Mikrorayon Damir Zapravkadan 3 xonali kvartiramiz bozorga chiqqan. Hozir birgalikda обзор ini ko'ramiz. Bu yer birinchi xonamiz, kattalar uchun yotoqxona, shkaf mebeli bor. Bu yer esa общий санузел imiz. Общий deyapman, uzr, отдельный отдельный санузел imiz. Bu yerda ikkinchi санузел imiz. Bu kvartiramizda 1-2 yil yashaganlar. Pul zarurligi uchun sotyaptilar. Bu yer bolajonlar uchun yotoqxona. Bu yer oshxonamiz. Кухня stol qilingan, кухня mebellari bor. Endi sizga zo'r joyini ko'rsataman. Bu yer zalimiz, ikkita lyustra o'rnatilgan zalda. Va operator, bitta manzarani ko'rsating. Panoramli katta oynamiz. Kechga bitta o'zingiz kayf qilasiz manzarachagacha. Kvartiramiz Damir Zapravkaning yonida 6-etajda joylashgan, lifti bor, 78 kvadrat, narxi esa 69 ming AQSh dollari.